Assalomu alaykum, hurmatli Umid Rashidov YouTube kanali obunachilari. Bugun sizlarga o'zimizda tumanimizda, ya'ni Surxondaryo viloyati Muzrabot tumani Yangiobod Obihayot mahallasida qurilayotgan Jo'ra Hoji Ota jome masjidini qurilish jarayonlarini sizlarga sunib qilyapmiz va mana shu masjid qurilishiga o'zlaringizda hissangizni savob uchun yordamingizni ayamaysiz degan umidda bitta video qilyapmiz. Kanalimiz obunachilaridan hech qachon iltimos qilib biron narsa so'ramaganmiz. Endi sizlardan so'raydigan narsamiz mana shu videoni boshqa Telegram gruppalarga, kanallarga tarqatib, ko'proq odam ko'rishiga o'z hissangizni qo'shing va shu videoga savob uchun like tugmasini ayamaysiz. Bepul bo'lgan like tugmasini ayamay boshqalarga ulashgan davom o'z hissangizni qo'yasiz degan umiddamiz do'stlar. Mana bugun Allohning uyi bo'lgan mana shu masjidimizga juma namozlarini o'qish farzandlarimizga, ota-onamizga mana shu masjidlarda juma namozlarini ado etish hammamizga nasib qilsin. Mana shu masjid qurilishiga o'z hissangizni qo'shing, savob bo'ladi. Savob uchun hech yordam qila olmasangiz ham mablag' tomonlama yordam qila olmasangiz, kelib mana shu yerda hasharlarda qatnashib o'z yordamingizni ayamaysiz degan umidda mana shu videolarni qilyapmiz do'stlar. Agarda hech ham yordam qila olmasangiz, boshqalarga videoni tarqalishiga va bittagina like'ni bosib qo'yishni unutmaysiz do'stlar. Bu yerda hozir mana ko'rilayotgan bo'lsangiz, mana bu tomonimizda plitalari bosildi, mana bu tomonda hozir pilta bos jarayonlari ketyapti. Mana shu piltalar hammasi ehson tariqasida yig'ilyapti. Ko'p aka-ukalarimiz yordamlarini ayashmayapti. Shular safida qolib ketmaslik uchun sizlar ham o'z hissangizni qo'shing masjid qurilishiga. Mana pastda plastik karta raqamlari bor. Bemalol telefon raqamlar qoldiramiz. O'z yordamingizni, o'zingiz ajratgan mablag'ingizni mana shu plastik karta raqamlariga tayinlashingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Mana shu yerda telefon raqamlar bor, bemalol murojaat qilib hashar kunlarini bilib, har kun mana shu yerda ish bo'lyapti. Bemalol kelib yordam berib, savob uchun hissangizni qo'yasiz degan umiddamiz. Manzilimizda Surxondaryo viloyati Muzrabot tumani Yangiobod Obihayot mahallasida qurilayotgan masjidimiz. Bemalol telefon raqamlari orqali bilib olishingiz mumkin to'liq adreslarni va mana Telegram gruppalarni mana shu taylab qo'yamiz. Ularga ham kirib qilinayotgan ishlarni bemalol kuzatib borishingiz mumkin. Qilinayotgan ehsonlarni ham kunlik Telegram gruppalarga joylab boriladi. Ularni ham ish jarayonlarini ko'rib borishingiz mumkin desa. Hozir sizlarga pilta bos jarayonlardan ham syomkasini ko'rsatamiz. Bemalol ko'rishingiz mumkin. Mana do'stlar, qurilish jarayonlarini ham endi xudo xolasa Umid Rashidov YouTube kanali va Telegram gruppamizda ham opisaniyada qoldiramiz Telegram gruppani. Mana shu Umid Rashidov YouTube kanalida imkon qadar vaqtimizga qarab savob uchun nasib bo'lsa qilinayotgan ishlarni jarayonlarini sizlarga ko'rsatib boraveramiz do'stlar. Har kuni mana shu yerda ish bo'ladi. Kelib bemalol hasharlarda qatnashib savob ishga o'z hissangizni qo'shing degan umidda mana shu videolarni qilyapmiz. Mana bu tomonimizda plita bos jarayoni bo'lyapti. Narigi tomoni ko'rayotgan bo'lsangiz, endi bu tomonda quyosh ekan. Plitalar bosilgan, ikkinchi etaj endi bunday bo'lganda ikkinchi qavati boshlangan. Ish terish jarayonlari va mana bu tomonda plita bos jarayonlari ketyapti do'stlar. Keling, mana shu yerda manzilni bilmasangiz, telefon raqamlari orqali bemalol so'rab bilishingiz mumkin. Videolarni boshqalarga ulashishga yordam qiling. Telegram gruppa kanallari bo'lsa bemalol hammasiga videolar tarqating, like'larni bosib savob yo'lida o'z hissangizni qo'shing do'stlar. Mana do'stlar, bu tomonlarda piltalari bosilgan, biyalar tayyor bo'ldi. Xullas, mana shu yerda ish jarayonlari ketyapti. Kelib bemalol hasharlarda qatnashishingiz mumkin. Ayniqsa bozor kunlari katta hasharlar bo'ladi. Telegram gruppalarni a'zo bo'lib qo'ysangiz, mana pastda Telegram gruppamizda ham chiqarib qo'ydik, opisaniyada silkasi bor. Bemalol qaysi kunlari hashar bo'ladi, shularni bilib borishingiz mumkin. Telegram gruppamizga ham a'zo bo'ling va Umid Rashidov kanaliga obuna bo'lib qo'ysangiz, kunlik qilinayotgan ishlarni chiqarib borishga harakat qilamiz do'stlar. Mana bu tomonimizda do'stlar, ikkinchi etajimiz, plitalar bosib g'ishlari boshlandi. Mana bu tomon
ikinci kavat, i narigi tomon ham ikinci kavat deyiladi, o'rtada gumbaz bo'ladi. Toshkentdagi Ko'kcha masjidini ichki ko'rinishi bo'ladi. Mana shu o'rta tomonda katta gumbaz bo'ladi o'rtada. Xudo xolasa videolarni ko'rib boraversangiz, bir kun to'liq bitta video qilamizda qancha o'ringa mo'ljallangan mashinalarimiz, qulayliklar hammasi haqida to'liq bitta video ham qilamiz xudo xolasa. Mana shu ishlarda hammasi hashar yo'li bilan bo'lyapti. Bemalol kelib, bo'sh vaqtingizda mana shu yerda savob ishlarga yordam berib o'zingizni qo'shishingiz mumkin bo'ladi do'stlar. Agarda kelib ishlay olmasangiz, yo'lmasa mablag' tomonidan yordam qila olmasangiz, hech bo'lmasa like bosib videolarni boshqalarga ulashishga ham yordam qilsangiz, shuni o'zi ham juda katta savob bo'ladi do'stlar. Umid Rashidov kanali obunachilari juda hurmat qilamiz. Barchalari aktiv, bizni muntazam qo'llab-quvvatlab turishadi do'stlar. Yana sizlarga bitta shu iltimosimiz, videoni iloji boricha maksimalni boshqalarga ham ulashishga yordam bering. TikTok, Telegram gruppalar, kanallar, video YouTube do'stlaringizga bemalol ulashishingiz mumkin bo'ladi. Oddiy bir bo'lmas videolarda klaunsiga bitta chiroyli rasmni qo'yishadi, bir vahmal narsa yozishi 100 ming, 200 ming prosmotr bo'ladi. Nahotki Allohimizni